Bugun Moskvada kun juda sovuq bo'ldi. Ammo bu ayollar ayozni ham, qo'rquvni ham pisand qilmay, norozilikka chiqdilar. Ular namoyishni sevgi va birdamlik zanjiri deb atashdi. Qo'llarida shiorlar emas, gul ushlab turishdi. Ammo yurakning rangi qora. Bu siyosat yo'lida ta'qib etilgan xotin-qizlar ramzini anglatadi. I want to support all this. Men barcha ayollar va qamalganlarni dastaklash uchun chiqdim. Umid qilamizki, bugun hibslar ko'p bo'lmaydi, chunki bugun biz namoyishga mehr deb chiqdik, kurash deb emas. The numbers here are not huge, but namoyish soni ko'p emas, ammo ularning mujdasi kuchli. Tinch protest huquqi va o'zgacha fikr uchun hibslarni to'xtatish talabi. Bugungi namoyish Navalniyning sud zalida rafiqasiga yo'llagan yurak ramzidan ilhomlanib tashkil qilindi. Yuliya Erning qariyb 3 yilga qamalish hukmiga guvoh bo'ldi. Svobodu! Svobodu! Bir necha kun oldin ko'chalarni norozi namoyishchilar to'ldirishdi. Bu prezident Putinga qarshi eng yirik protestlardan biri bo'ldi. Bunga munosabat esa qattiq bo'ldi. Minglab odam hibsga olindi. O'nlab kishiga jinoiy ayblar qo'yildi. Kreml namoyishlarni noqonuniy deb atadi. Rossiyani kuchsizlantirish uchun G'arb g'ij-g'ijlagan deydi. Shundan so'ng Navalniy safdoshlari shiorlarni o'zgartirishdi. Butun Rossiya bo'ylab odamlar o'z hovlisida qorda yurak rasmini chizdilar. Bu tinch norozilikni izhor qilish yo'li edi. So'ng sotsial media suratlarga to'lib ketdi. Это только начало. Давайте. Bu protestlarga Filip va Ignat ham qo'shildilar. Ikkisi ham Navalniyni dastaklagan ilk namoyishlarda hibs etilgandilar. Qamoqda ham ularni bir xonada 10 kun tutqun qilishdi. We want to feel free. We want to say biz erkinlik xohlaymiz. O'zgarish talabimizni erkin ifodalashni istaymiz. Siz hozir o'zingizni erkin his qilmaysizmi? Hozir yo'q. Norozilik namoyishlari Rossiyaning sovuq ko'chalaridan chekindi, ammo norozilik kayfiyati so'ngani yo'q.